alaykum. Demak, bugungi Microsoft Azure sessiyasiga xush kelibsiz. O'tgan safar biz cloud computing haqida suhbat qurgan edik. Bulutli hisoblash haqida. Bugun esa cloud computing xizmatlarini ko'rsatadigan bir korxona gaplashamiz. U esa Microsoft haqida. Demak, Microsoft juda ko'p mahsulotlari bor. Cloud computing ga tegishli bu mahsulot bu Microsoft Azure. Microsoft Azure juda ham keng ishlatilmoqda dunyo bo'ylab. Va bugungi demak sessiyamizda Azure'ni haqida batafsil gaplashamiz, qanday xizmatlari bor va hokazo. Demak, bugun rejamiz nima uchun cloud computing kerak o'zi bizga? Microsoft Azure nima? U qanday xizmat? Microsoft Azure xizmatlari haqida batafsil gaplashamiz va Azure'dan foydalanish qanday qilib foydalansak bo'ladi. Tasavvur qiling, sizda bir qandaydir ilova yaratish g'oyasi kelib qoldi, to'g'rimi? U g'oya kelgandan keyin siz u g'oyani demak bajarmoqchi bo'lasiz. Bir ilovani chiqarib, internetga qo'yib, o'z demak maqsadlaringiz sari o'z foydalanuvchilaringizga yetkazib bermoqchisiz. U g'oyani demak, u g'oya yuqori rentablikka bo'lishi kerak. Demak, siz unga bir investitsiya qilasiz va undan siz foyda ko'rasiz. Demak, investment qilinadi, undan foyda qilinadi, profit qilinadi. Va foydalanuvchi uchun u qulay bo'lishi kerak. Shu siz g'oyangiz demak, birinchi navbatda sizga foyda olib kelishi kerak va foydalanuvchi uchun qulay bo'lishi kerak. Muvaffaqiyatli bo'lish uchun siz dasturingizni demak internetga olib chiqishingiz kerak. Internetga olib chiqish degani demak butun dunyo bo'ylab foydalanuvchilar internet orqali u g'oyangizga demak u dasturingizga kirib foydalanish kerak sizning xizmatingizdan. Buning uchun sizga nima kerak? Demak, server kerak, to'g'rimi? Siz o'sha server qo'yib, server ichiga demak dasturingizni yuklaysiz. Sizga demak ma'lumot saqlovchi оборудованиесі kerak bo'ladi. Sizga programmistlar kerak bo'ladi, siz dasturingizni qilib berish uchun. Demak, maxsus tarmoq ichida qilishingiz kerak dasturingizni. Безопасность bo'lish uchun, demak, xavfsizlikni ta'minlash uchun va dastur xavfsizligi ilovalaridan foydalanishingiz kerak. Bu hammasi demak resurslar. Bu resurslar arzon emas, juda ham qimmat. Lekin siz hali g'oyangiz demak muvaffaqiyatli bo'ladimi yo'qmi? Hech kim unga javob bermaydi. Risk juda ham baland va rasxod ham juda ham katta. Ushbu uslubning ikkita kamchiligi bor. Demak, aytganimdek, dastlabki o'rnatish juda ham qimmat va xavfli. Demak, siz g'oyangizni qo'ymoq, serverlar olasiz, programmistlarni ishga olasiz. Demak, tarmoq yaratasiz. Xavfsizlikni demak qo'llab-quvvatlaysiz va hokazo. Ushbu resurslarga demak katta mablag' kerak. Va misol uchun g'oyangiz yaxshi bo'lib, foydalanuvchiga yoqsa-da, qancha ko'p foydalanuvchingiz ko'payib boraversa, demak, sizga ko'proq server kerak bo'ladi. Ko'proq server degani ko'proq mablag' degani. Bu degani demak siz har doim demak foydalanuvchi soniga nisbatan siz tayyor bo'lishingiz kerak. Nima yechimi bor bunga? Demak, Microsoft Azure sizga yordam bera olishi mumkin. Azure cloud computing platformasi va u orqali Microsoft resurslarini va xizmatlariga kirish imkoniyatlarini yaratadi. Demak, mana bu foydalanuvchi.
foydalanuvchi internet orqali Azure xizmatlariga ulanadi va Azure sizga demak hamma resurslarni yetkazib beradi. Server, ma'lumot saqlash оборудованияsi, injenerlar. Siz faqatgina demak xizmatdan foydalanib, har bir xizmat ishlatganingizga siz demak unga pul to'laysiz. Bir kun xizmatdan foydalandingiz, bir kunga to'laysiz. Bu serverlar hammasi ijaraga olinadi. Bu sotib olmaysiz. Siz ijaraga olasiz, 1 oymi, 2 oymi. Keyin misol uchun foydalanuvchi sonlari juda ham ko'payib ketsa, yana ko'proq serverlar ijaraga olinadi va hokazo. Lekin dastlabki xarajat katta bo'lmaydi. Dastlabki o'rnatish katta bo'lmaydi. Shuning uchun Azure bu yerda juda ham riskni kamaytirib beradi, rasxodlarni kamaytirib beradi va sizga o'z ilovangiz ustida ishlash uchun ko'proq imkoniyat yaratib beradi. Azure'ning qanday qilib o'zi yaratildi va hozirgi paytda qanday imkoniyatlarga ega. Microsoft Azure 2010-yilning 1-fevral kuniga ishga tushirildi. Demak, mana ro'parasi 11 yil bo'ladi. Microsoft Azure'dan foydalanish demak birinchi boshlanganda tekin va har bir foydalangan vaqtiga pul to'lanadi. Hozirgi kunda Microsoft Azure foydalanuvchiga $200 demak tekin kredit beradi. Siz shu Azure xizmatidan bir foydalanib ko'rishingizga, sizga yoqadimi, yoqmaydi va sizga yoqsa va dalshani ishlataman desangiz, уже har bir ishlatilgan vaqtga pul to'lanadi. Fortune 500 talining demak 80% korxonalari Azure xizmatlaridan foydalanadi. Bu degani juda ham ko'p katta korxonalar Azure xizmatlariga уже o'tib bo'lgan. Juda ham ko'p dasturlash tillari qo'llab-quvvatlaydi. C#, Node.js, Java, Python va hokazo. Bu demak ularning muhandislaridan foydalangan holda siz o'z ilovangizni bemalol o'rnatishingiz mumkin. Dunyoning 42 tumanlarida data markazlari mavjud va bu son ko'payib bormoqda, chunki talab ham oshmoqda. Azure xizmatlari 18 toifalarga bo'linadi va 200 dan ortiq xizmatlari bor. Bu 18 toifalar bu qanday? Computing, bu hisoblash, networking, tarmoq, storage, saqlash, Internet of Things, barcha internet оборудованиялari, migratsiya, mobil, analitika, konteynerlar. Demak, bu konteynerlar siz o'z ma'lumotni saqlash uchun konteynerlar va konteynerlarning ichida siz har xil ilova yaratishingiz mumkin. Machine learning, AI, artificial intelligence, sun'iy intellekt, integratsiya, management toolslar juda ham ko'p, management boshqarish tool'lari, developer tool'lari ko'p, programmistlar uchun, security, xavfsizlik, data bazalar, DevOps, media, identity va web. Bu barcha xizmat demak toifalariga keyin bo'linib ketadi. Misol uchun computingda virtual mashinalar demak. Virtual mashinalar siz misol uchun siz internetingiz yaxshi, lekin bir qandaydir kuchli dastur yaratmoqchisiz, lekin sizni kompyuteringiz misol uchun uni host qila olmaydi. O'shanda siz kompyuter orqali Azure'da siz data sentrida bironta bir kuchli virtual mashinani ijaraga olib, serverini olib, siz o'sha yerda internet orqali kuchli bir dastur yaratishingiz mumkin. Yoki misol uchun katta sizda ma'lumotingiz bor. Uni siz qayerdadir demak saqlamoqchisiz. Ularni data sentrda saqlashingiz bo'ladi va hokazo. Juda ham ko'p xizmatlari bor va narxlari ham cho'nchiybob. Siz misol uchun aytganimizdek, o'sha o'zingizni dasturingizga server olib, dastlabki o'rnatish qimmat bo'lsa, bu yerda demak siz faqat ijaraga olasiz, hech narsani sotib olmaysiz va qachon misol uchun siz xizmatdan foydalanmoqchi bo'lmasangiz,
siz uni bekor qilsangiz bo'ladi. Demak, qanday foydalari bor? Microsoft Azure demak siz dastur tayyorlasangiz bo'ladi. Yoki qandaydir bir dasturni testdan o'tkazmoqchisiz. Misol uchun, dastur degani bir web ilova, bir veb-saytingiz, misol uchun, u veb-saytingiz yaxshi yuryaptimi yo hamma o'sha veb-saytdagi ichidagi funksiyalar ishlayaptimi yo'qmi, siz Azure orqali qilsangiz bo'ladi. Yoki dastur hosting, demak siz qaror bir dasturni cloudda, demak bulutda qo'ymoqchi bo'lsangiz, hosting ham qilib bera oladi. Virtual mashinalar yaratsangiz bo'ladi. Birlashish va sinxronlashish xususiyatlari, misol uchun, siz demak kompyuteringizda yoki serveringizdagi ma'lumotlarni demak qanaqadir clouddagi dastur bilan sinxronizatsiya qilmoqchi bo'lsangiz, bunaqa imkoniyatlari ham bor. Demak, on-premise serverlar bilan ham ishlab ketaveradi. Yoki boshqa bir dastur API, demak bir siz qayerdandir ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, ularni birlashtirib bera oladi va sinxronlashtirib bera oladi. Hamma shunday birlashtirish xususiyatlari ega. Ko'rsatkichlar yig'ish, analitika uchun, misol uchun, saqlash, virtual qattiq disklar yaratish, asosan ma'lumot saqlash uchun va hokazo. Foydalari juda ham ko'p va hozirgi kunda har bir demak katta korxonalar ushbu xizmatlardan foydalanib kelmoqda. Demak, qisqa aytib o'tgan edik, nima uchun cloud computing kerak bizga? Demak, cloud computing bizning dasturga o'rnatish rasxodlarni kamaytirib beradi, demak, xarajatlarni kamaytiradi va risklarni kamaytiradi. Va cloud computing sizga dasturingizga foydalanuvchi ko'payib borsa, siz demak cloud computing xizmat ko'rsatuvchi Azure sizga qo'shimcha server ijaraga beradi va joyida demak sizni muammongiz hal bo'ladi. Microsoft Azure, demak Azure biz platforma orqali biz resurslardan foydalanamiz internet orqali. Demak, hech qanaqa siz o'zingizni ichki hech qanday serverlar, resurslar kerak bo'lmaydi. Azure xizmatlari demak kategoriya 18 toifaga ega va 200 dan ortiq xizmatlari mavjud. Azuredan foydalanish demak siz dasturingizni tayyorlashingiz mumkin, yo testdan o'tkazishingiz mumkin, dastur hosting qilishingiz mumkin, virtual mashina yaratishingiz mumkin, ilovalaringizni demak birlashtirishingiz mumkin, ko'rsatkichlar yig'ishingiz mumkin, analitika, misol uchun katta data, big data va hokazo. Virtual qattiq disklar yaratishingiz mumkin. Demak, bu endi keyingi sahifamiz. Demak, biz qanday qilib virtual mashina yaratamiz? Demak, kuzatib boring. Pastda qo'ng'iroq qilib olsangiz, siz bizni demak kanalimizga a'zo bo'lib, boshqa texnologiyaga tegishli boshqa kurslarni ham kuzatib borishingiz mumkin. Sog' salomat bo'ling. Rahmat e'tiboringiz uchun.